Tog'a, bizni tashlab ketmisli bo'ladi. Yaxshanda cho'g' ishlari tehi og'irlashmagan edi-g'u. Istiqbol yo'limiz tehi tuyuq emasmidi? Ağa, hayot mamotliq taqdiri qismatda putilgandir. Bunchola hasrat chekmagaylar. Cho'ng ishlarimizga ko'z tutsizlar. Tog' turayimiz bir kun egisiz qos bo'lmaydi. Chavga Hazratning ro'yi arshga chiqib ketdi. Tog' turaning ishlariga ega bo'ladigan odam bo'lmasa bo'lamdi. Shuhrat nomlari el ichida mashhur. Shunga men o'zlarini tog' turaning birinchi g'o'chisi bo'lsa deyman. Ko'pchilik mana oldinlarda qo'l bog'lab turibdimiz. Donish og'a! Tog' turaning otamonligini qabul qilg'aysiz. Oldingizda farmon berarmiz. Chavgay Hazrat sakrat chig'ida o'qni sundirib turib, shivingni tutgan odam Tog'turaning xo'jisi bo'lsin deb vasiyat qilgan edi. Og'amning jasadi tex sovumay turibla, buni unutsak qanday bo'ladi? Men texi og'amning qon qisosini ololmagan tursam, bu o'ringa o'tirishga nima haddim? Chavgay Hazrat o'q sundirib qasam qilgan bilan ta bugunga qadar uni hech kim tutolgani yo'q. Tog' tura egisiz qos qandoq bo'ladi? Agar siz bu o'ringa o'ltirmaslar, qog'larning hammasi sizning qo'l ostidagilar tursa, bu o'ringa o'ltirishga fitna olasinmi? Bu o'ringa hozircha o'ltirib turganlar tuzuk. Qolgan gapni vaqti kelganda deyishmaymizmi? Mushavir to'g'ri dedi. Hozircha bu o'rinda o'ltirib turg'aylar, og'a. Bu fikrda turib olsanglar, bo'pti. Vaqtincha o'ltirib turay. Keyincha kimiki shivingni tutib olsa, kim bo'lishidan qat'iy nazar bu o'ringa o'ltirg'izay. Bu mening ma'qul bo'lmaganim emas. Hazrati Chogay og'amizning vasiyati shundoq. Xiloflik qilolmayman. Og'am Yangshanning ota-ona bo'lishga emas, balki buyuk suvning xoqoni bo'lishga munosib keladi. Sen qaravay, yana jo'laydigan bo'lsang, tilingni kesib yetaman. Uning gapiga parvo qilmaslar, og'a. Darhol bosh atamonlik o'rniga chiqib, Yangshanga bosh urib bergaylar. Bu o'ringa hokimni chiqib, cho'ng kishilarimizga boshchilik qilay, og'a. Zingto'liqlar og'amizni o'ltirib, biz yangshanliklarni tugatkusiz dard alamda qoldirdi. Qarindoshlar, farmonimga quloq solg'aysizlar. Oldi bilan Zingto shahrini tuzlab o'tib, Shivingongni tirik tutayli. Ondan og'am uchun motam marosimi o'tkazaylik. Zingto shahrini tuzlab o'tib, og'amizni qon qisas Donish og'a. Donish og'amga ma'lum bo'lg'ayki, yuqori ostondagi Lujin mahkama zindonga tashlabdi. Sababi nima ekan? Loteranni isyon azmisi yozdi deb xo'jdari yomilga pash qilibdi. Hozir o'limga buyurilganlar gumdixonasida ekan. Ato'gining ichida kallasi iling'idek. Donish og'a, Loteramga biz yangshanliklar balo terpadik. Jon tikib bo'lsin qutqazmasak bo'lmas. Mushavir, durust aytdingiz. Loteramni shu balo qazoga tiqib qo'ygan biz o'zimiz. Mana endi uning hayoti xavf ostida qolganda nijotlikqa chiqolmasak bo'lamdi. Tezong, shishu. Ikkinglar avval yuqori ostonga berib ahvol uqishib turinglar. Darhol otlaninglar. Qolgan lashkarlar keyninglardan yetishimiz. Quloq. Og'a, haqqoniyatni a'lo bilatdingiz. Hayot bo'lgan bo'lsangiz, cho'qim shundoq qilatdingiz. Og'a, ro'yingiz hozir turg'ay. Qarindoshlaringizning qaytib kelishini kutgaysiz. Yana huzuringizga. Halingga voy, Xebeylik bo'z tulpar. Odatda davlatmanligingdan kerilib, kamina Liang Mirzabayni nazar qiring'imi ep qo'ymayding. Senimi mushu kunga qala deb o'ylamabdi ekanman. Sana man qasd qilmadim. Balki xo'jadoring bilan og'ichang seni pash qildi, bilamsan? Guvoh isbotlar to'liq. Agar iqror qilmaydigan bo'lsang, uch qat terangni so'yib olaman. Sen meni iqror qil deysan. Nimani iqror qilaman? Man shafqatsizlik qilayotganim yo'q. Bugun seni qo'yib berganim bilanmi? Barar makoning yo'q. Xotining allaqachon g'ujidaring Ligu bilan Tüy! Nomussiz sharmandalar. Og'zingni yum.